Erim faqat mani xohlasin desangiz, videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ring. Assalomu alaykum. Rahmat. Har kuni so'ranglar-da, qachon olasan, qachon olasan deb mana. Juda boshqacha bo'lib qoldilar-da. Voy, men seni yaxshi ko'rar ekanman. Kel, birga yashaylik deb qoldilar o'zlaricha. Olib keldingizmi? Xohlamagan erim buni sevganingizga xohlab qolar ekan. Bittada ishlatganim o'zida effektini sezdim. Yangi kelin kuyovlardek bo'lib ketamiz yaqinda. Haftada bir marta keladigan odam через день keladigan bo'lib qoldilar. Sepishim bilan shunaqa kayfiyatlari ko'tarilib ketadi. Chuv chuv quyon bo'lib qolamiz. To'yni tezlashtiramiz deyapti. Haqiqat bor ekan deyapman. Ko'chaga tag'in chep chiqmagin deydilar. O'zlaricha qizg'anyaptilar. Voy, yoshligimizda qilmagan ishlarni qilyapmiz. Sevmaslikni ilojisi yo'q, menga ishonavering deydi-ku. Podyezddan chiqaman, уже podyezdga taralib ketyapti-da, qo'shnilarim so'rashyapti, biz ham sepaylik, erimizni qarataylik, ayol kishi bo'lib turib, sizni hidingizga maza qilyapmiz deyapti-da. Erim boshqa qizlarga qarab ketdi. Erim yurib ketdi. Iltimos qilaman, eringlarni ayblashi to'xtatinglar. O'zinglarda qolgan gap. Feromon effektini ko'rdinglar. Вообще dahshat. Buni naqdga yoki bo'lib to'lashga olsanglar bo'ladi. Plus 5 ta bonus. Ссылка orqali ro'yxatdan o'ting. O'zbekiston bo'ylab доставка tekin.